va nihoyat Johani yo'q qilish rejasini tuzdim. Voy, menga qara. Joha oq kiyimli bola. U ana uyda yashaydi. Seni vazifang uni yo'q qilish. Tushundingmi? Bor endi Johani yo'qib kel. Bor deyapman senga. Va tushunyapsanmi? Bor. Johani yo'q qilaman. Johani yo'q qilaman. Johani yo'q qilaman. Johani yo'q qilaman. Tentak, u yoqda emas Joha, qayoqqa boryapsan? Bu tomonda. Johani yo'q qilaman. Johani yo'q qilaman. Bu tentak qo'lidagi sharikni o'zi yorib yuborib, yana o'zi qo'rqadigan tentak bo'lib qopti-ku. Mayli, ketdim. Yomon uyqum keldi-yu atak, lekin videolarimni to'liq qilib bo'lmasdan uxlash yo'q. Tak 3 ta video bo'ldi. Men 4-chisini ham olaymikan? Yo'q, 3 ta yetadi. Montaj qilib YouTube yuklaymiz. Bo'ldi, все нормально. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Joha va sizlar meni asosiy kanalimda emassizlar, u asosiy yaqinroq kanalimdasizlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, nima deyapman? Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu sizlar uchun juda ham oson, men shunday esa juda ham muhim. Bu asosiy kanalim emas, aytgancha esimdan chiqibdi. Asosiy kanalimda 16000 obunachiga yaqin qoldik. Давайте birinchi martagacha 50000 obunachi qilish kerak asosiy kanalda. Bo'ldi, erta qilaman bu ishlarni. Yaxshisi, hozir uxlay qolganimma. Voy, nima edi bu? Uchib ketdi. Kapalakmi? Yo'q, qanaqa kapalak? Odam-ku. O'tda qayerga ketdi? Yo'q, men hozir Minecraft o'ynadim-ku. Menimcha shunday bo'ldim. Yaxshisi, uxlay qolay. Menimcha ko'zimga ko'rindi-yu. Johani yo'q qilaman. Johani yo'q qilaman. Nimani ovozi bu? Voy, yaramas, yana shu. Tur. Yana uchib ketdi. Undan ko'ra yerda yotsam bo'lar ekan. Qayerga ketdi? Stol tagiga kirib olaymi? Yo, stulim tagiga kirib olay, kichkinaroq joy. Stulim tagiga, voy, yotib ham bo'lmaydi bu yerlarga. Hayrat, menimcha ertalab bo'lgan-ov. Bilmadim, lekin juda ham qo'rqib ketdim. Soat necha bo'ldi? Hali endi 6 bo'libdi-ku. Yomon qo'rqib ketdim. Quyosh chiqibdi, yaxshi. Yomon qo'rqdim. Yaxshi, polizimda ishlaydi, balki miyam tinchlanadi. Lekin bilmadim, tinchlanmasligini, lekin juda qo'rqinchli ekan. Turqinni ko'rdinglarmi? Voy, turqinga oyog'im. Voy, turqinga ikkinchi oyog'im ham. Yomon qo'rqdim. Rostdan juda ham qo'rqinchli ekan. Sizlar ham qo'rqdinglarmi axir? Yo'q, sizlar qo'rqmaysizlar, chunki sizlar uchun hech qanday qo'rqinchli tomoni yo'q buni. Men uchun qo'rqinchli. Sizlar men oldin ko'ryapman, sizlar videoda ko'ryapsizlar. Voy. Mayli, bo'ldi Joha, bo'ldi. Qo'rqma, hammasi joyida. Hammasi o'zimning nazoratim ostida. Qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshisi shunday polizlarni yig'ishtir. Shunchaki borib janob merga ayt, mana shunaqa narsalar qilyapti. Ya'ni qilyapti emas, ya'ni meni qo'rqityapti. Menga mana shunaqa narsalar qilyapti, qarochi tushuntir. Tak, janob mer tushunamikan mana shu narsalarni? Qarchi borib aytaman hozir. Bu qanaqa narsa edi, ko'rdinglarmi? Qanaqadir g'alati narsa ekan-a? Tak, bilmadim qanaqa g'alati narsaligini. Tak, o'tdi. Nima baqirasan buncha? Ko'rdingmi, mana uni ustida qanaqadir qo'lida sharik ushlagan bratan turuvdi. Tentakmisan? Ko'ziga ko'ringan unaqa narsa yo'qdi. U tentak o'zingsan, qara turgandi. Yo, seni ko'ziga ko'ringan hech qanaqa narsa yo'q uni ustida. Yo, men aniq ko'rdim. Yo, aniq to'shni ko'rdim. Men nima bular ishonmaydi. Yo, sizlar ham ko'rdinglarmi, ha? Sizlar ham ko'rdinglar-ku axir. Davay kommentariy yozinglar, ko'rdim deb. Menga qarab, obunachilarim ham ko'rdi. Obunachilarga uyqu suryapti. Oilaviy emas, butun hammalaring uyqu suryapsizlar. Mayli, uyqu surayotgan bo'lsam qachondir uyqum uchib ketar-a. Hozir janob merga borib aytib bering hamma bo'lgan voqealarni, balki janob mer tushunar. Tak, xo'sh, bu narsalar qo'yamiz. Ketdim, borib janob merga aytdim. Eshik qani edi, voy. Shunchalik qo'rqqanimdan ko'ryapsizlarmi, eshikni ham yo'qotib qo'yibman. Hozir mana shuni ustida turgandi. Uchdidan keyin orqaga tashlab yubordi o'zini. Balki orqadadir-a? Yo'q, orqada yo'q. Qayoqqa ketdi ekan? Voy, yaramas. Bu qanaqa narsa edi? Men vobshe qo'rqib ketyapman. Juda ham yomon narsaga o'xshayapti, bilmadim. Xo'sh, assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, Joha. Qarochi, janob mer, siz yoningizga bitta narsani aytishga kelgandim. Nima narsani? Xullas, uyimda kecha uxlamoqchi bo'lib, shunday uxlamoqchi bo'lib joyimga yotganimni bilaman. Derazamdan bitta qo'lida sharik ko'tarib olgan ko'kmi yo qanaqadir yashilmi narsa ko'rdim.
Ha, Joker bo'lgan u. Joker? Ha, u kechasi yuradi, odamlarni qo'rqitadi, balki o'ldiradigan odamlarni, juda ham xavfli narsa. Yo'q. Ha, uni kimdir seni o'ldirishga agar buyurgan bo'lsa, u ortingdan doim kuzatadi. Yo u seni uni o'ldirasan, yo u seni o'ldiradi. Tushundingmi? Ha, tushunarli. Yomon qo'rqyapman. 2 marta hali ko'zimga ko'rindi. Yo'q, 3 marta. Ya mayli, sen uni unutishing uchun senga zo'r narsa aytaymi? Ha, ayting. Menga bitta poliz qurib ber. Bu qanaqasiga unutaman? O'sha ish bilan band bo'lsang unutasan. Uyimda orqa tomonida mashinamning yonida bo'sh joy bor, o'sha joyga qur. Ha, mayli. Faqat unutsam bo'lgani. Voy, yomon qo'rqinchli narsa ekan. Rostdan ham yomon qo'rqdim. Voh. Mayli, bo'ldi. Unutamiz. Unaqa narsa bo'lgan yo'q. Prosta unut Jo'xa. Bu hech nima emas. Shunchaki hech ko'rganing yo'q deb tasavvur qil. Bitta qurbaqa ko'rding deb tasavvur qil uni joyiga. Tamom, bo'ldi. Unaqa narsalarni unutib yor. Kirkan nima kerak bor? Kirkanni joyiga mana buni olamiz va chelak ham kerak, suv quyish kerak axir. Tak, bo'ldi. Ana endi borib ferma quramiz, lekin ekishga narsa yo'q. Janob mer uydan olamiz narsani yoki o'zimni uyimdan kelib olib ketaman. Olib borish problema emas. Avval qurish kerak. Muhim ana bu narsani esdan chiqarsam bo'lgani. Bizga qora blokdan foydalansak ham bo'ladi, ya'ni qora rangli daraxtdan. Chunki aynan mana bunaqangi ranglisidan foydalanishim shart emas-ku. Janob mer aynan o'shandan foydalan degani yo'q-ku menga. Farqi yo'q, liba bittasidan foydalansam bo'ladi. Mana shu qora rangli bloklardan, ya'ni daraxtlardan atrofiga qo'yib chiqsam ham bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Hozir qo'yib chiqayin avval. Agar normal ko'rinsa, hamma joyini shunaqa qilib yuboraman. Agar xunuk ko'rinsa, keyin almashtirishga to'g'ri keladi. Xo'sh, nechta yetarkina? Menimcha ko'proq kerak, chunki kattaroq qilib quraman. Mana shu oxirgi qator shuni olsam, menimcha keyin yetadi, bo'ldi. Ana endi qurishni boshlaymiz. Mana shu joydan quramiz. Xo'sh, birinchi joy tekislab olish kerak, qo'lga belkurakni olish kerak, qo'lga ortiqcha narsalar olmaslik kerak. Bu nimaga bunaqa bo'lib ketdi bilmadim. Tak, hozir mana bu yerda gul bor ekan. Yo, tegma menga tegma. Tegma. Voy, qayerga ketdi? Mana uyga kirib ketdimi? Rostdan ham shu uyga kirib ketdi shekilli. Yo'q. To'xta, hozir. To'xta. Men borib uyimdan qurolimni olib kelishim kerak. Rostdan shuncha kirib ketdimi? Shu uyda ichida yashaydi demak u. Ketdim, qurolimni olib kelay-da. Yo, mer aytdi-ku, yo sen uni o'ldirasan, yo u seni o'ldiradi dedi. Demak, men uni o'ldirishim kerak, u meni o'ldirishdan avval. Hozir borib qurolni olib kelib, uni o'ldirib, keyin bu yerdan poliz quraman. Tezroq borib olib kelay. Bu yerda o'tirganimdan nima foyda, nima qilib o'tiribman? Tezlash, Jo'xa, iltimos, yugur, qattiqroq yugur. Nima bunaqa sekin yugurasan, Jo'xa? Yugur tezroq, iltimos. Xo'sh, voy, farosatingga oyog'im, mana uni ol, sabzingga, basharangga qo'y yog'i, qo'ydi qo'ltig'i, mana uni ol. Uy, galim. Voy, yomon qo'rqityordi. Voy, basharang yo'g'im galimi. Galim ham qo'rqityordi odamni. Ko'rdinglarmi? Voy, endi bu chiqqani qo'ymaydi meni bu yerdan. To'xtanglar, birdan urg'ularni o'g'li. Yomon, hamma narsa qo'rqityapti, onasini hamsin odamni. Xo'sh, hammasini urug'larda o'g'li. Tak, mana bularni hozir inventorda olib qo'yay-da, qurolimda olishim kerak. Tak, hamma narsa menga qarshimi? Galimlar ham hattoki menga teginyapti. Juda yomon. Rostdan aytsam juda ham qo'rqib ketdim. Juda qo'rqib ketdim. Tak, astag'firulloh. Voy, hali ham shu yerda turibdi. Bitta ochaman. Shuni sirazi qaranglar. Sirazi oldin yugurib o'tib ketish kerak. Tamom. Yetolmaydi. Uyimda eshikni qamashim kerak. Bitta aylab kelamanda sirazi qamab ketaman. U o'sha izimdan kelyapti. Mana bu yerda ekan. To'xta. Eshik yopamiz. Ketdik. Ana endi borib qurolni olamiz. Ana u nima edi? Jokermi, pokkermi, nima edi? O'shani o'ldiramiz. U bizni o'ldirishdan oldin biz uni o'ldirishimiz kerak. Tak, hozir topib o'ldiraman. Tak, yaramas. Uyda bo'lsin-da, o'si ham. Uy emas-ku bu. Eshik boshqacha eshik ekan-ku. Tak, hozir qanday qilamiz buni? Ochamiz. O'ldirdim. Rostdan ham o'ldirdim. Rostdan o'ldi. O'ldi, ichida qolmadimi? Toshning ichida qolmadimi? To'xta. Voy, nima bo'ldi? O'ldirgandim-ku. Yana ko'zimga ko'rindimi? To'xta. Nima bo'ldi? Yo'q. Men bu yerda qolmayman. Yaxshisi
Polizni quray tinchgina. O'ldirdim-ku, to'g'rimi? O'ldi-ku. O'lmadi. O'ldi, 100% o'ldi. Bo'ldi. O'ylama, Jo'xa o'ldi. U o'ldi. Mana bu yerda turgandi. Bu yerda mana yo'q, mana yo'q. Qo'rqma, nimadan qo'rqayapsan? U o'ldi, u yo'q narsa. Endi qo'rqma. Undan qo'rqishing kerak emas, Jo'xa. Sen qo'rqmas bolasan-ku. Nimaga qo'rqasan? Nima qo'rqoqmisan shunchalik? Jo'xa, sen qo'rqoqmassan, qo'rqma. Eshitibsanmi? Qo'rqma. Kommentariyaga sizlar ham shunaqa deb yozinglar. Menga qo'rqma deylar, iltimos. Qo'rqma deylar, Jo'xa, iltimos qo'rqma deylar. Voy, yomon qo'rqib ketyapti. Sizlar tan olinglar, sizlar ham qo'rqdinglar-ku. Voy, qo'rqinchli. Menimcha o'ldirdimmi yo'qmi? Uni ham kommentariy yozinglar. Menimcha o'ldirdim, bilmadim lekin. Lekin o'ldirganimdan keyin ham ko'zimga ko'rindi-ku. Balki prosta ta'sir ko'zimga ko'rinib qolgandir-a. Yo, juda ham g'alati, juda g'alati, tushunarsiz. Biroz yaxshi bo'lib qoldim. Biroz normallashdim. Atak hozircha. Bundan keyin ham yaxshi bo'lsin-da, nima bo'lsa ham. Bunaqa narsalarga to'g'risini aytsam, meni nima edi? Короче, menga bunaqa narsalar yoqmaydi. O'shaning uchun mazur tutasizlar, kechirasizlar, kechirib yuborasizlar, xullas hammasini qilasizlar, qilsanglar. Tak mana daraxtni bitta yer qo'yib qo'yadi. Ana endi bizga yer blok kerak. Yer blok olamiz bu yerdan. Polizni ichiga qilish uchun. Polizni o'zi qurmayman deyishim kerak edi. Tinchgina uyimni ichida o'tirishim, uyni ichida o'tirsam ko'zimga ko'rinardi, bilasizlarmi? Kecha ko'zimga ko'rindi, ertalab ko'zimga ko'rindi. U meni ko'zimga baribir ko'rinaverar ekan. U uyda o'tirishimga emas gap. Prosta uyda hech nima qilmay yotsam ham ko'zimga ko'rinar ekanda u. Muhimi o'ldirib qutuldim undan. Menimcha endi ko'zimga ko'rinmaydi. Ko'ringiday bo'lsa ham o'ldiraman. Nima ko'zim ko'rinyapsan? Basharangga yog'im o'lib ket deyman. Men qo'limda qurol turibdi, nimadan qo'rqaman? Muhimi hozir o'ldirdim-ku. O'ldirmadimmi? Yo'q, aniq o'ldirdim. O'ldirdim, 100%. Nima qo'rqaman? Jo'xa, qo'rqma. Qo'rqoqmisan, Jo'xa? Jo'xa, qo'rqma, Jo'xa. Men seni yoningda turibman. O'zim yoningdaman, qo'rqma, Jo'xa. Jo'xa, eshitibsan-a? Qo'rqma, qo'rqish kerak emas. Jo'xa, qo'rqma. Bo'ldi, qo'rqma. Endi toshni qo'rqmaydi Jo'xa. Endi Jo'xa toshni qo'rqmaydi. Okey, bo'ldi mana. Ishni ham tugatdik. Atak endi qolganini borib suv bo'lib kelib hammasini qilib tashlayman endi.